Assalomu alaykum barcha-barchaga. Trenovka qilib semirmoqchi bo'lgan, massa olmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga yomonaqangi mega gener undan tashqari muskul masla 1100 kaloriyalik generlarimiz kelgan. Nalichida bor, zakaz berish uchun bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yetkazib berish xizmati mutlaq bepul. Manzillarimiz metro Senne Ploshchad, Sadoy 32, Sankt-Peterburgda. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavod 32, 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center içiye kirishingiz bilan o'ng tarafta Abu Sahi deb yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. Akalar, charchamayapsizlarmi? 19-iyul haftaning chorshanba kuni bilan Chiroqchi mashina bozoridan Nexia 1 qatoridan ajoyib videorolikimizni boshlaymiz. Chiroqchidan Nexia 1 lardan so'ragan akalarimiz, ishqibozlar juda ham ko'p edi oramizda. Ajoyib videorolik bo'ladi. Obunachilar, videoga bitta like qo'yinglar, tekin narsasidan hech nima ketayotgani yo'q. Kommentariyada izohlarda Chiroqchi mashina bozoridan qanaqa mashina narxlari siz uchun qiziq? Bemalol yozishingiz mumkin. Biz qo'ldan kelgancha Qarshidan ham, Chiroqchidan ham hamma-hammasi narxlarini chiqarmoqdamiz. Nexia 1 ishqi bozori qulayroq joylashib olasizlar. Arzonlaridan xudo xolasa topish harakat qilamiz. I hamma arzoniga qiziqmaydi. Kraskasi toza, yili balandidan so'raganlar ham ko'p. Hammasini ko'rsatib o'tamiz. Videoga bitta like qo'yinglar. Podpiska tashlamaganlar ham ko'p. Obuna bo'lmaganlar uchun o'ng tomonda qizil rangdagi podpiskasi turibdi. Ana shuni bosib qo'ng'iroqchani yoqib qo'yasizlar. Biz chiqarib bo'layotgan yangi videoroliklarni o'tkazmasdan ko'rishlaringiz mumkin. Chiroqchi mashina bozoridan endi egasi ruxsat berganlardan qo'ldan kelgancha ko'rsatib bir qism boshlaymiz. Obunachilar, Nexia 1 da bunaqasini siz hali ko'rmagansiz. 2006-yil 21 000 km probegli. Chiroqchi mashina bozoridan bunaqasi kamdan-kam duch keladi. Marhamat, ko'ringlar, mashinaga baho berasizlar. Videoga bitta like qo'yib, do'stingizga podelitsiya qilib qo'yishni unutmanglar. Marhamat. Xo'p, ekonomichni sonus motor 2006-yil gidravlikasi bor, 5 konditsioner, mashina benzin, 21 000, kraskasi top toza. Marhamat. E'tibor qilamiz mashinaga, saloniga. Nexia 1 da ishqibozlar xaridorlari bo'lsa, marhamat. Ko'ringlar, marhamat, Nexia 1 da ishqibozlari. Qanchani ko'rgan akajon bu bitmagan joyi? 110 ni ko'rgan. 110 ga? Yo'q. Yo'q. Oz qolibdimi ora endi? Yaqinlashib qolgan-a? Variant bera olamiz yo faqat nalichmi? Nalich. Nalich. Dokumentlar joyida. Joyida hamma. Probegi kraskasi tekshirib luboyiga. Javob akam joyiga. Qayerdagi mashina? Samarqand. Samarqandning mashinasi. Nomeringizni berib qo'yingchi. 93lik. 93lik? 167. 167. 90-97. 90-97. Obunachilar, marhamat, Nexia 1 ishqibozlari bo'lsa, yozishlaringiz mumkin kommentariyada. Nima deysizlar, shu mashina olgan bo'larmidingiz? Nexia 1 ishqibozlar ko'rishlaringiz mumkin. Biz davom etamiz. Bizdan eng ko'p so'raladigan davlatim otam hamda jannatim onam nabori. Asosiysi ushbu qutimizda bitta Qur'on kitob bo'ladi, arabcha hamda o'zbekcha. Ikkinchi kitobimiz hadislar to'plami, Zamzam suv hamda qo'shimcha mahsulotlari tag qismida ikkitagina yumshoq bo'lgan jonimozlar ham bor. Xohlovchilar uchun ushbu qutimizga oppoqqina hamda hojir ro'mol do'ppilari qo'shib beriladi. Shu va shunga o'xshash islomiy sovg'alarimizni O'zbekistonning barcha hududiga yetkazib berish uchun quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qiling. Dastlabki xizmatimiz mutlaqo bepul. Ruxsat berganlaridan. Nechchi yilgan akajon yili buni? Ko'rsatib oladimi? Yili? Xo'p, 2001 sons, gidravlikasi bor, 5 konditsioner, salon supermi? Super salonda. Metan nechtalik? 100 talik metan. Marhamat. Nexia 1. Ko'rsatib, ma'lumotlarini olib ketaveramiz. Sons ekonomichni motorda. Qanaqa akajon motor hadovlari? Voy imaydi motorlari. Marhamat. Hop. Okay.
kraska qanday ekan mashinada? Ko'radi xullas, buni qancha berilmadi o'z? Qayerda ekan mashin? Qamashib borsiz. Qancha sotmadingiz buni? 36 bermadingiz. Ustiga qolsa ketadi endi shuning ustiga. 40 dan pasi? Telefon sizga farqi qo'yib ketishgan-a? Nomerim berasizmi? Ayti ayti. 99 lik 201 87-94 Bo'l telefon qilishadi. Marhamat, endi egasiga telefon qilib ko'rasiz, endi narxi 36 ga berilmagan ekan. Qanaqa buni xususiyatlarini ko'rishingiz mumkin. Bemalol telefon qilaveringlar. Xo'p. Nechi ekan akajon yili buni? Pul ko'rsa biladimi? 98 a. Xo'p. Oq qora buferlisini so'raganlarga yili pastroq endi puli ham mingroq bo'lishi mumkin. 98 Nexia 1 bilan davom etib ko'rsatib ketaveramiz. Qanaqa akajon sonus donus? Ekonomichni soz. Xo'p, prostoy gidravlikasi bormi? Gidravlikasi bor, faqat bo'ldi. Bo'ldi, gidravlika 5 konteynerda bular. Metan? Metan nechtalik? 100 talik metani bor. Qanaqa motor, xadavoy? Bunda kamchilik yo'q-a? Chexoldan chiroylisi taqib qo'yilgan, salon zo'r xullas. Qayerdagi mashin? Qamashni mashinasi. Tirikchilik, dehqonchilik qanaqa? Bu faqat dinar yurgan mashin bu. Tushunarli. Ishga borilgan Xo'p. Kraska hozir? Kraska bor, ayoq bo'ldi. Nech foiz deb qo'yamiz primerni? 20 foiz. Suyagi, oldi, orqa, kaltagi. Ko'rsin, butun, ha? Qancha bermadi aka buni? 42 ga bermadi. Ustiga qancha qolsan aka? 3000 bo'lsa, 45 aganda. 45 dan ham endi kelishsak bo'ladi. Variant ajdani barter? Yo, variant. Naqd. Nomer berib qo'ying. 93 lik 772 0247 rahmat charchamang bozorga bersan telefon qilinglar Nexia 2 ishqi bozlari nomerini olib qo'ydik 20% kraska kaltagi yo'q deyilmoqda marhamat tekshirib ko'rib bemalol o'tiverasizlar xo'p kimlarga bu Nexia bera akalar Nechi ga yilaga buni? Xo'p, 99 sonus, gidravlika, 5 konteyner. Super salon. Marhamat. 99 Nexia 1. Sardorbek deb qilgan ekan-ku. Qardar bilanmi? Yo'q, qardar bor. Nima deyapsiz? Motor xadovlar qanday aka? Yemaydi, moyib, xarajat yo'q. Qayerda kelgan mashina? Mashina qayerda kelgan? Chiroqchi. Chiroqchiniki. Kraskachi? Yo'q. Qancha sotmasiz aka buni? 50. 52 ga bermadingiz. Jalon nechi? Variant bera olamizmi aka? Hech bilan olmaysiz. Variantga bitadimi aka bu? Naqdmi yo faqat? Naqd nomer berib qo'ying iloji bo'lsa. 94 lik 299 89 20 7 Akalar ko'ringlar marhamat. 5-10 millionga ajdanasi bor xudo xolasa. Ta'mir. Bo'ldi, bo'ldi, tushunarli. Bozorni bersak charchamang. Nexia bir so'raganlar. Marhamat, ko'ringlar. Telefon qilaverasizlar nomerini. Hop, qo'ydik akamizni. Nechi akalar yili? Ne farkı bu? Kaçta satma değil? Satma gelsin kaçta böyle? Yok mu? Kaçta da durun biz? 40? 30 eken de öyle adamı? Demek ki çerçemeyle. Ötken hafta koyulgen değil mi okta? Nechi ekan akajon yili? 97 sons prostoy metani bor. Nechtalik metan? 80-dan. Qanaqa motor, xadovoy, sostoyanasi? Motor yaxshi, balon yaxshi, xadovoy. Moy yemaydi motorlari? Qayerda kelgan mashina? Yakka bog'li mashinasi. Xo'p, akalar, ko'ringlar, Nexia 1.
Kraskacı. Kraska ne de çile bu arada? Hiç foizle değil mi şunu indi? 30 foizle. 30 foizle kraska. Oldu orka suya gi. Foizle. Yuttu ya. Kança vermez bunu? 34 milyon gi yok. Kança? 35, 36 ahire. 36. Variantajda ne barter? Yok. Ne hali hiç fakat? Dokümetleri? Sarıktan çağırırsın. Ne veriyor koyun? 99. 99'lik? 112. 112? 70, 66. 70? 66. 66. Variant bir olamaz mı? Gelirse bir olamaz. Variant kim? Gelirse böyle diye kullas. Çerçemeyi bozuruz birisi. O bunu işte. Merhamet. Nömerini alıp koyduk. Variant kim? Gelirse bularken nömerini alıp koyduk. Hoooof. Nexia 2. Neçi ile? 2015. Hop, 2015 1.6 konteyner gidravlik. Metani bor ekan. Metani yangi metan qo'yib yaqin. Akkumulyator yangi. To'rtta bo'lon yangi. Qayerdagi mashin? Mashin kitob tikdi. Kitob nechta yurdi bu? 90 ming yurgan. 90 ming. Kraskasi? Kraskasi faqat kapotga sepilgan. Almashmagan, faqat kapot almashmagan. Mana qizarib qolgan, shu qizarib qolgan shu. Ko'rsin buni ham, ha? Xullas, kraskasi probegini tekshirsin. Probegini tekshirsin, mana 90. Toza, hali hammasi. Senega chexol rezin. Ha, lekin chexolda shu nima qilmagan? Qovunday. Qancha so'rashdi, qancha bitmadi aka bu? Tanish bilasizmi o'zingizdanmi? 87 qildi. 87 ga ham sotmadizmi? Qancha qoladi ora? Ha? 102 dollar bilan bitib qoladimi, xudo xolasa? Yetib qoladi, xudo bo'g'ildi. Metallari ham yangi qo'yilgan. Marhamat. Metani yangi deymoqdi. Qayerdan topdingiz? Variant beramizmi? Naqd. Dokumenti joydami? Dokumentlar joydami? Dokumentlar joyida. Nomer berib qo'yingchi. Nomerim 88. 382. 77 87. 77 87. Akalar charchamay, bozorlaringiz bersin. Ha, jiyan ham yo'q. Xo'p, mana ketdi. Xo'p. Siz nima bo'lasiz, qoblar? İnternetke? YouTube'ke? Hop. Kim nereye gelmiş ne kadar? 2005 1510 Propan mı? Hop. Gidravlika super salon. Motor qanday akajon holat? Motor zo'r garanti. Moy emelim, shiyomi. Kraskachi. Kraskirlo. Kirlo. Old orqa kaltegi. Old orqadan kaltek. Suyagi. Suyagi bo'lsa. Ko'rib, bemalol. Ha, bemalol. Qayerdagi mashin? Yakka bor. Yakka bog'lik. Tirichilik dehqonchilik qanaqa sizda? Dehqonchilik. O'zingiz haydayotgan mashinangiz? Ha, dadam haydagan. Xullas o'zlaringizdan, motor yaxshi, haydovchi. Haydovchi yaxshi. Kraskasi necha foiz deb qo'yamiz endi? Tozaligimi? Xo'sh, necha foizda sepilgan? Haydovchi necha foizda premyerni? 20%. 20. Bo'l, tamom. Udar yo'g'al oldi orqasidan. Qancha bermas aka buni? 45 ga beraman. 50 pas bitadi. 50 pas bitadi. Rapa. Rahmat, ko'rishlaringiz mumkin. Variant bera olamizmi? Yo, variant yo'q menda. Naqd ga, pul zarur demak. Nomer berib qo'yingchi. 91 lik. 91 lik. 262. 262. 48 82. 48 82. Charchamaydi, huzurlaringiz bo'lsin. Akalar, Nexia bir ishqi bo'lsalar uchun davom etib ko'raveramiz. Necha yilga buni yillar akalar? Yili. Savdo bo'libdimi? Savdo bo'libdimi? Qanchaga endi, xudo xolasi? 34 bermayaptilarmi? Sotuvchi kimdi? Sotaylik bo'ldi endi. 1 milliondan kelishamda. 1 millionga? 34 necha qilyapsiz? 35 deya bizga 34 million qilar. Ha bo'ldi, kelishinglar. Bitta bo'yinlaringga olsanglar 500 ming bo'lsa, nechi kishi? 5 kishi 500 ming bo'lsa?
Yine 500 mi kalabdi oraya? Onu katib yaptım. Bu yili krabiler kanaka kraskası? Kraska fitnalar var. Yili çi? 98. Metan? Sons. Sons. Kraska? Kraska çaka çıkası var da. Teltek çi udar, aldarka. Her dedi ki maşa. Hamaşı. Hamaşı. 34 milyon yok. Uzu bitipti bu. Kim bu? Şöyle bir abetti boynu yakoyla. Bu masa 35 veriyle de 2 kan hak verirse değil. Ayıt yapma 35 veriyle bir amına gidin alıkı verin. Kilişi ile uzu. Şimdi de hazinin de tur kişi 100 dolar göre kilişi almasayla kıyınlayın. Kilişi ile. Yotuk hem çıkıp gittik. Ha gitti. Naklı. Yotuk ya koyuyan nömbürle yazdım. Ben de 2 kişi 1 milyon kilişi almayı Hazmat kısın ha uzu savdası metre olaylayın da olmak için şu iki gemi seyle. Çerçe mi elegele? Sardar uzun ekeba. Şimdi. Hekeller merhamet 34 milyon ge savda bop durdu. Uşu bu satılığa da kıda kalası. Merhamet görüşleriz bu kadar. Yerli cahide. Hop. Hiç ya kacan eksi bir değil. Siz ama ge? Merhamet koyalı. Yeli? 2005 65 kras kası? Eşik kapı. Kaç bir maz bunu? 60. 60? Satmadız ha? Hop çerçeveyi. Devam edip kursup kete uğramız. Hop. Hiç iyi gemini ile gele. 2006. 2006 sonuz prastoy. Prapan mı yazı bunu? Motor kadar öyle kan diye. Kırdaki maşın? Kırdaki maşın? Çırakçı maşınası. Merhamet, Dexia bir prastoy. İşki bozları bulsa, görüşleriz mümkün maşınanı. Arıza oğulları çıktı dağılırsa. Kras kaskan deyken? Kapat kırılı da bu. Kapat kırılı. Oldu orka suyu ege? Almışken ben onu suyu yaptım. Bu yok mu? Kaçıya vermez bunu? Buldu mu savda hiç? 45'e satma gensiz. Az koyan mı o zeyinde? Bitti mi? Bitti kalır. Bitti kalır. Bu. Varyant ajdanı barda bir olamaz mı? Nakt ha? Nömer verip koyunca? 99. 99'lik? 523. 0126. Çerçe mi? Bozoruz versin. Akeller, neksiye bir ışkı boğazlar. Koruyorlar. Benim oğlum. Nömerini op koydu. Kızık kalabasa telefon kılıp koru uğrasınlar. Biz devam etmemiz. Nerede kız? Kimden geldi maşına? Kurusu bir adam mı? Ne cildi? Hop, 2003 sons, lüks, kanser gidravlika, süper salonda. Metan mı var? Ne işte lig? 80 tane yengilgine metan. Kanı kavunda, kraskada. Hop, kapot kırıla. Bu alışkam ya o yüzden mi? Plus kurusun ha? Suya yıkanak uz oldu orka. İşledi mi konteynerlerimiz? İşledi ha. Konteyner işledi. Kırdı ki maşın? Maşın çırakçı. Çırakçı maşın nasıl? Kanak atırıkçılığı, dekhançılığı? Uzdu maşınız? Hı. Sizden öge çekol, laset silinini takılgen. Polikler 210 bin kilometre tablo olsun. Korsak bakıyor, arkanlar. Video registratorla borayken bunda. Merhamet. Dehkan mı dedi bilmezsen soruyan için? Biz soruyduk dehkan mıydı? Sizden bitti soruyan için mi dedi? Soruyuz nasıl bize? Kudu ağlasın ha, koyu atımız. Kança verilmedi ki bu? Verilmeden kança bu olur? 56 yok. 56 yok mu? 102 olur bile bitip kaladı mende yaklaşken mi? Bunumuz almış değil mi? Ha, şu 102 bile mereke bu leyken de kullas. Varyantajdanı barter. Nakt. Dokümetleri? Joyda. Nömer verip koyarsa gerek loj bize. 97. 952. 952. 83. 83. 81. Çerçe mi? Bozoruz versin ege. Buna ne malı tuttun? Hazır. Hop. Koruyorlar. Nömerini alıp koyduk. Neksiye bir ışıkı bozor için. Ne çiğe bunu bile? Yeli 2001. 2001 sons. Sons. Metan. Metan bu. Turtta paçka bolon. Kaç çekti ge bu? 42. 42. Sattınız mı aldınız? Sattım da.
sotildi. Qani egalar qani yangi egalar yetishdimi? Xizmat qilsin yangi egalarga deymiz. Akalar, realni sotilgan joydan Nexia 1. Bu sotildi, o'zi qulflangan. Bu ham yo'qmi, qulfdami? Sizdami aka bu? Egasi yo'qmi? Egasi yo'qmi? Bu sotildimi, nima bo'ldi bu? Qanchaga bilmaysizmi? Bu 38 ga sotildi. Bu 38 ga narigisi ham sotildi. Sizning yil nechchi? 2004 aka. 2004 to'r kiri yurdi. Aha. Moyidim motor. Qana qilsiz tengiz? Remon bo'lgan, ha? Hadovoy motor qilingan. Hadovoy motor remon bo'lgan. Sonus ekonomichli motor, gidravlika, bez konditsioner, salon supermi? Prostoy. Super salonda. Kraskachi. Kraska mana kirilasta kraskasi. Turapmi? Nima bo'ldi? O'sha tarafdanmi o'dir? Qanaqa deymiz? Mana shu daraxt degan bo'lgan, o'sha taraf. Buni birov so'radimi? Buni so'rab turibdi. Nech so'm, nech qilyapti? Hamma har xil qilyapti. Qayerdagi mashinaga? Ko'kdala? Ko'kdala chiyan. Mana mana ketdi. Musofirda akalar bir nima deb keting, Nexia olaman deyorgan akalar. Ha, nasib bo'lsa ishlab kelsa oladi, yaxshi ishlasa Nexia 1 nimi, 2 sini oladi. Narxlar qanaqa? Taqdir qilsa. Narxlar yaxshi, bozor zo'r. Siz nima mashina ko'ryapsiz? Sotishdanmi, olishdanmi? Nasib bo'lsa olishgan yaxshi. 1 2 Nexia 1 2 taqdir qilgan nasib. Farq yo'q, ha, ikkalasi to'g'ri kelganini. Kechgacha xudo xolasa akajon. Qancha buni oxirgi narxi taqalgani? Taqalgani 53. 53. Gaplashamiz mana bir qism dokument kelishib. Ha, gaplashamiz. Variant bera olamizmi? Variant bera olmaymiz. Naqd. Nomer berib qo'ying. 88. 88 lik. 009. 009. 1903. 19 03. Charchamang, o'zingiz bersin. Akalar, marhamat, telefon qilib urasizlar, nomerini olib qo'ydik. Nexia 1. Bu narsalar Nexia 1 qatoridan qo'llangancha bir qism tushirdik. Ajoyib videorolik bo'ldi degan umiddaman. Qanaqa xato kamchiliklar bo'lsa, kommentariya izohlar yozishlaringiz mumkin. Poddeshka qilib turgan hammaga rahmat. Like'larni maksimal darajada bosib videoni tarqatinglar. Hammaga omad, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Omad.